Assalomu alaykum hamma Shahriyoz obunachilari. Sizlar hozirgi ko'rsatgan tayyorlangan to'ylar или to'y albomlari bo'lib o'tadi. Shuning turdagi albomlarimiz ham mavjud. Xohlagan turdagi video studiya, sahna bezak xizmatlarini bizlardan topsangizlar bo'ladi bemalol. Bu albomimiz esa 30-90 kattalikda bo'lib, shuning шикарный, chiroyli albom bo'ladi. Bemalol zakazlaringizga qarab bir o'rnatib chiqarib berishimiz mumkin taxlab. O'zlaringiz ham murojaat etaverasizlar. Bemalol. Shuning качество si матовый ko'rinishda bo'ladi. Bemalol zakaz qilsangizlar bo'ladi o'zlaringizga. Hammaga rahmat.